Velliklarni sezoni keldi. Yangiobodda velliklar narxi bilan tanishamiz. 2,5-3 yoshlarniki 400, 450 dan boshlanadi. 5 yoshlarniki 500, 550. 6, 7 yoshlarniki 600, 650 gacha. Ya qalin balonlar bor. 12, 13 yoshdagi. Kamala bor, 20 ligi bor, 24 liklari bor. 9 yoshdan yo ketaveradi. Nechi puldan bular, aka? Ular 650 ming, 700 ming, 750 ming kelishilgan narxda beramiz. 28larimiz bor, 800 mingdan tortib 850, 950 gacha. Aka, немецкий silidi bormi? Немецкий larimiz bor. Zo'ri deydi yani. Немецкий lar alyumin ramalilari bor. 2 million, 1 million 800 minglari bor. 1 million 900 minglari bor aka. Mana hatto 3 millionligicha bor mana. Anaqa oyoq tormozliklari bo'ladi. 3 million so'm alyumin rama, oldi generatorli. Aylantirgan zaman to'k. Ha, chirog'i yonadi-da. Chiroqlari yonadi. Bu 3 million, ha? Yettita скорость li, yani. 3 million kelishilgan holda yana kelishtirib beraveramiz. Narx navosi mana 6 aprel 2025 yil holatiga ko'ra. Mabodo velili kerak bo'lsa, nomerlarni tagiga qoldirib qo'ydik. Kelib telefon qilib, balki shu uylardan olib ketaverishinglar mumkin. Доставка xizmati ham bor ekan.